Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga Elite Stom stomatologiya markazi o'zini eng oliy xizmatlarini taklif etadi. Mazkur markazda sizga O'zbekistonlik oliy toifali stomatologlar xizmat ko'rsatadi. Bu xizmatlarga og'riqsiz davolash, tish olish, tish qo'yish va tishlar bilan bog'liq barcha muolajalarni amalga oshirish kiradi. Manzilni yozib oling: Moskva shahri, Leninskiy prospekt, dom 2A, metro Oktyabrskaya. Unutmang, Elite Stom dam olish kunlarisiz ishlaydi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoldi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin o'z aholisini qisman urushga safarbarlik qilishga qaror berib, Ukrainaga jo'natayotgan bir paytda G'arbda, aniqrog'i Nyu-Yorkda Rossiyani Ukraina urushida g'alabasini e'lon qilishdi. Qanday qilib? Axir bu xabar tarqalmadi-ku, deydigan muxlislarimizga Wall Street Journal'ni quyidagi xabari bilan javob beramiz. Wall Street Journal'ni 23 sentyabr kuni yozishiga ko'ra, Birlashgan Millatlar Tashkilotini Nyu-Yorkda o'ta qizg'in bahs va munozarali tarzda o'tayotgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining 77-chi sessiyasida Belgiya bosh vaziri Aleksandr de Croo so'zga chiqib, Rossiyaga boshqa yana sanksiya qo'llashdan hech kimga hech qanday foyda bo'lmasligini va bu sanksiyalarni har doimgidek Rossiyaga zarar yetkaz olmasligini ta'kidlagan bo'lsa, Vengriya bosh vaziri Peter Siarto bu yog'iga diqqatliroq bo'ling. Ukrainada referendum boshlandi o'rtoqlar. Bu Rossiya g'alaba qozonganidan daraklik beradi va bundan buyon Ukrainaga qo'shilib Rossiyaga qarshi sanksiya qo'llashni keragi yo'q. Negaki endi Rossiyaga hech qanday sanksiya va armiya bilan bosim o'tkazib bo'lmaydi. U o'z oldiga qo'ygan maqsadga dunyoni ko'z oldida barcha davlatlar qarshiligiga qaramay yetdi. Endi bu yog'iga to'xtatsak ham bo'lar degan gaplarni aytgan. Ayni damda Nyu-Yorkdagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining 77-chi sessiyasida zo'r ishtiyoq bilan aniqroq Zelenskiyni haqorat qilib ishtirok etayotgan Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovni bildirishiga ko'ra, bugun boshlangan referendumlar 27 sentyabr kuni o'z yakuniga yetadi va Rossiya unda Ukraina aholisini xohishiga qarab chora qo'llaydi. Bu aniq. Bordiyu referendumda Kherson, Donetsk, Lugansk va Zaporojye aholisi Rossiya tarkibiga kirish uchun ko'p sonlarda ovoz bersa, u holda tabiiyki, Rossiyani Ukrainaga hech qanday hududiy ham siyosiy ham e'tirozi qolmaydi. Bu degani, agar to'liq tushungan bo'lsangiz, Rossiya uchun mazkur referendumdan keyin urushning umuman keragi yo'q degan gapdir. Va agar ochiq ko'rinib turgan faktlar bilan xulosa qiladigan bo'lsak, Ukraina urushi 27 sentyabr kunidan keyin to'xtaydi. Biroq buni Zelenskiyning orqasida yuzlarini dollar bilan silaydiganlar, Jo Biden boshliq Qo'shma Shtatlar va uning boshqaruvchilari xohlarmikan? Bu savolga esa javobni 27 sentyabrdan keyin olishimiz mumkin bo'ladi. Shuni ham e'tibordan chetda qoldirmaslik kerakki, Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba referendumni boshlanganini Rossiyani jahon urushiga ilk qadami sifatida izohlagan va u endi Rossiyaga NATOni o'zi qarshi kurashadi deya rasmiy bayonot ham bergandi. Washington Postni 23 sentyabr kungi xabarlariga ko'ra, Oq uyni sobiq maxsus yordamchisi Doug Bendow NATOni Ukrainaga aralashishiga shunday izoh bergan. Bir eshitib ko'ramiz. Hozirgi sharoitda NATOni Ukrainadan imkon qadar uzoqroq tutish kerak. Sababi u hozir vulkon lavasini yonginasida turibdi. Agar NATO Ukraina tomonida turib Rossiyaga qarshi urushga kirsa, bu butun Yevropani o'sha lavani ostida qolishi bilan yakun topadi. Negaki Rossiya o'z rejasiga ko'ra maqsadiga erishib bo'ldi. U hozir bu referendumlar bilan xuddi 2014 yilda Qrimdagi singari qilgan ishini qonuniylashtirib qo'ymoqchi xolos. Putinni qisman safarbarlik e'lon qilishi esa bu Rossiyani referendumdan keyin qanday urush bo'lsa, mana tayyormiz deganini ko'rsatish uchun amalga oshirilgan bir tadbir xolos. Ochiq aytganda, dunyo hozir 3-chi jahon urushini bo'sag'asida turibdi. Bu xavfni tezroq daf qilishni chorasi esa qurollarni pastga tushirish. Yoqsa endi nafaqat Ukraina, balki NATO bayrog'i ostidagi barcha mamlakat
davlatlarning suvereniteti ulkan xavf ostida qoladi. Zelenskiyni har safar kishilarga umid bag'ishlovchi nutqlarga keladigan bo'lsak, u endi hech qachon Ukrainani Rossiya nazoratiga o'tgan hududlarini qurol bilan qaytarib ololmaydi. Bu ishni qilish uchun Zelenskiyga dunyodagi barcha turdagi barcha qurollar kerak bo'ladi. Shunday ekan, hozir jahlotiga minishni keragi yo'q va ayni damda buni foydasi ham yo'q. Siz hozir Oq uyning sobiq maxsus yordamchisi Duk Bandauni Ukrainadagi bugungi vaziyat bo'yicha bildirgan fikrlarini eshitdingiz. Unga xulosa esa bu safar sizdan. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.